Aka, gapirmay turinglar, iltimos. Ishlab chiqarishda harakatni to'xtatib bo'lmaydi. Demak, sizga Nitta yassi turdagi remenlar kerak. Yaponiyaning Nitta kompaniyasi 1885-yildan beri konveyer va yassi turdagi remenlarni ishlab chiqaruvchi global brend hisoblanadi. Kompaniyaning bosh ofisi Yaponiyaning Osaka shahrida joylashgan bo'lib, mahsulotlarini butun dunyoga taqdim etib keladi. Jumladan, Koreya, Amerika, Tayvan, Kanada va boshqa davlatlar. Poliamid, aramid, PVH va PU asosidagi konveyer lentalari va yassi turdagi remenlari standart va buyurtmalarga moslashtirilgan bo'lib, zavod ishini jadallashtiradi va buyurtmangizni o'z vaqtida tayyor bo'lishini ta'minlaydi. Dynamic Group Yaponiyaning Nitta brendining O'rta Osiyodagi yagona rasmiy distribyutori hisoblanadi. 2021-yildan beri yuqori sifatli remenlarni O'zbekiston bo'ylab ishlab chiqaruvchilarga yetkazib berib kelmoqdamiz. Ishonchli harakat uchun biz bilan bog'laning. Dynamic Group texnologiyani harakatga aylantiradi.